Bu videoda dünyadagi eng qimmat akkaunt qaysi davlatdaligini aniqlaymiz. Pokistonlilardami yoki arablardami yoki ruslardami yoki o'zbeklardami qaysi davlatda eng qimmat akkaunt shuni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Undan oldin bolalar sizlarga akkauntingizni Donatelski bo'lishini xohlasanglar, mana konkursimda ishtirok etinglar. Akkauntingizni Donatelski qilib beraman. 32.400 solaman va 100 USD bonus bilan 50.000 USD bo'lib tushadi. 50.000 USD akkauntingizni Donatelski qilib beraman. Qatnashish uchun bolalar hech qanaqa 20 ta 10 ta homiyga obuna bo'lib o'tiringlar demayman. Qo'lingizdan ortib o'tirmaysizlar. Bor yo'q o'zimni kanalimga obuna bo'lasizlar bo'ldi. Konkursni ham o'sha kanalda aniqlayman. 20 ta 30 ta kanalga qo'lingizdan ortib bosib o'tirmaysizlar. Mana o'zim kanalimga obuna bo'lasizlar bo'ldi. Qatnashish uchun bolalar qaranglar. Videoyu maşa apisanasiya kirasizlar yoki kommentariyada maşa silka bor. O silka orqali maşa Elite Bobum kanaliga o'tasizlar. 32400 lik konkursga yozib qo'yganman. Telegram kanalimga o'tib olasizlar, birinchi o'chirda videoni ko'rsatibman. Qatnash tugmasini bosasizlar. Mana shu ikkita dona o'zim kanalimga obuna bo'lasizlar. Bo'ldi. Bittasi o'zim Telegram kanalim, bittasi o'zim Instagram kanalim. Boshqa hech qanaqa sharti yo'q. Instagramga obuna bo'lganingizdan keyin bolalar chiqasizlar, ya'ni Telegramga o'tasizlar, pastdagi qatnash tugmasini bosasizlar. Juda kamchilik odam qatnashyapti. Yutish ehtimoli juda ko'p. Kam odam qatnashayotganda bilasiz, yutish ehtimoli juda ko'p bo'ladi. O'tinglar qatnashinglar, mana shunaqa yozuv chiqsa, sizlar konkursim ishtirokchisiga aylangan bo'lasizlar bolalar. Tezroq o'tinglar qatnashinglar, yaqin tez orada tugaydi. 32000 USD hisob beraman akkauntingizga. 50000 USD dan ko'p bo'lib ketadi akkauntingiz, chunki USD bonus beradi, bilasizlar. Sizlardan 1000 sim ham olmayman, sizlardan 1 sim ham kerak emas. Qatnashinglar bolalar, 32400 USD yutib olinglar, o'zim OPKS qilib akkauntingizlar, mana shunaqa Donatelski qilib beraman. Birinchi akkaunt obzorimiz bolalar Pokistonlilardan boshlaymiz. Pokistonlilar bilasizlar akkaunt qaysi degani sizlar o'z menimcha taxminan bilasizlar. Mana shu ID bo'lib ID'ni eslab qo'yinglar va bu ID'ni egasi Delta nomi, ya'ni Knyaza akkaunti bo'ladi. Knyaza akkaunti mana shu bolalar sotib olgan yoki Knyaza o'ynab turishga bergan bilmayman aniqini, lekin Knyaz Family Clan'da hali ham turibdi, lider bo'lib turib. Mana shu akkaunt o'z obzor qilamiz bolalar. Uni Wizer S ashiq degan teammate ham borgan, buni ham akkaunt tushirish kim Donatelski qaraylar bir-biriga. Mana bitta MK qo'yib tashlash, Discord qo'yib tashlagan, bu ham xuddi shunaqa ham bo'ladi qaraylar. Bunda full skarelagan. Mana shu akkauntni obzor qilamiz. Kolleksiyaga o'tamiz va bizda nima bor ekan? 1107 mifik. Oy. Men ultrani akkaunt obzorda ko'rganimda ultra etudlaki 1000 taga yaqinroq mifiklar menda bor, 30 ta 40 tasi yo'q. 1000 ta yaqin mifik bor dedilar, lekin men buni o'zida 1107 mifik bor, o'ylaysizlarmi? 1000 taga mint bilasizlar 500 ta ramkali mifik bor. 1500 ta mifik yasaylar ramkami titulma beradi. 1000 tali chiqsa bu 1000 talini ham olib olar ekan. Yetmagani 75 ta bola ultimate bor. Qaraylar, men webkameram pasaytiraman, qaraylar, men nimani aytayotganimni ko'rasizlar. Webkamera o'ngga o'tkazaman, qaraylar. 1107 ta mifik bor, 75 ta ultimate bor. 3761 ta legendar kas bor. 2269 ta legendar nima? Legendar kekam. Legendar, bu ham legendar, epicski deyiladi-da. Legendar 3761 ta, epicski 2269 ta. Ano legendarni esa epickidan ham katta ekan, bu siyoh rangi bu bolalar. Epicski bu 3761 legendarni, bu mifitski va bu ultimate. Ultimate 71 ta ekan. Gap yo'q ekan. Qani hozir mifiklarga o'tiringchi. Mifiklarga qanaqa o'tsam bo'lardi? Hozir o'tamiz, sakrovishiga bosamiz. Sizlar mana shunaqa birovlarni ID'sini tekshirmoqchi bo'lsanglar, akkaunt misol uchun akkaunt sotmoqchi bo'lsanglar, uni akkaunti nimalar borligini bilasizlar bo'ladi. Mana shunaqa kolleksiyaga o'tasizlar va bu yerda sakrovishistami nima o'shanga o'tasizlar. Mana bu yerda birinchi kiyimlardan boshlaymiz. Oy. Deyarli hamma mitano bormi? Ultimate bormi? Ultimate'dan qaraylar, bo'l 44 ta ultimate kiyimi bor ekan bu yerda. 44 ta ultimate kiyim, o'ylaysizlarmi? PUBG Mobile'da nechta ultimate kiyim kelgan ekan? Gap yo'q ekan, men ultimate'lar mana va 522 ta mifigi bor ekan, mifiglarni ko'rishinglar mumkin. Knyaz bola akkauntini obzorni ko'p shu holda akkauntini bilmasdi, nimalar borligini bilmasdi va mana shunda endi bilib olsanglar bo'ladi bolalar. Kimni akkauntida nimalar bor, nimalar yo'q, mana shu orqali bilib olsanglar bo'ladi. Mana shu mifiglarni ko'rsam, 522 ta mifig hammasi mana shu yerda. Oh. Odam ko'zini o'ynatadi. Mifiglar ustiga bosgan kiyimlarni ko'rsanglar ham bo'ladi. Misol uchun bola qaraylar. Qaysi mifik xolosda ko'rishi. Mana mifik bo'lsa ustiga bossanglar ham ko'rib olasizlar. Akkaunt kimni ko'rmoqchi bo'lsa yoki mana uni bossanglar ham ko'rib olasizlar, mana ustiga bosib mifigini. Bitta любой mana hammami? Bo'ldi mana shu. Mana shuni ham ko'rib olsanglar bo'ladi mana. Har bitta mifiklarni ustiga bosib ko'rib olsanglar bo'lar ekan. Mifiklar dahshat u. Menga eng ko'pi basketbol kerak. Basketbol bormi ekan? Basketbol. Basketbol, qani basketbol.
Uy, mənim bunu qayılı bu Mısır mənə bu çoğalı gəni bu yəmi? PUBG-də mən qorma gəmi heç buna? Ama Mısır ikimə bu? En zor tamamen misal üçün bir dakika anlattı krasla üstü basısa çıkan edin ki o şuradan devam etip yeterken tepeye götüp qalmaz gən. Mənim nəqə mumya yasam bari gən, mumya, legendar mumya. Not Warriors bala dodamızdan biləsə, dodamızdan işin nəqə legendar ni mumyaları bax. Yəni nəmələri var ikən, basketbol, qanı basketbol, oğa, oğa, basketbol kursdun, Arab oğa. Basketbol qanı, basketbolumuz qanı biyod, basketbol. Basketbol kere məngi, basketbol. Basketbol set qanı. Topular mı ki, oz basketbol, basketbol bar mı ki, nə? Ləkin basketbol set topamadım, yəki biyodan mı ki, nə? Oddi kimlən orasdan mı ki, basketbol? Legendar kən bulması, əgər basketbolu, bolu. O mana mana legendar kan emas ekan, epik ekan basketbol bolla. Oy yo yo bu qanchalik qimmat yurishini bilasizmi? Oddiy mifichga qo'shib bo'lmaydi buni. O sarig'i bor ekan, oqi bor ekan, oqi juda manga yoqadi va qizili bor ekan. 3 ta basketbol seti bor bu akkauntda. Kinyaz akkauntda 3 ta basketbol set bor bolla. Ekan anaqa pijama ham bor. Pijama ishoninglar. Bu ham kamyonbob bo'lib. Qaytsa siras tushiraman. Necha ming yuzga ketsa mana shuni tushiraman bolla. Man basketbol pijama setlan qaraylar. Va R2-ning sezoni kiyimlari bolalar. R2-ning sezon kiyimlari mana ham juda old kiyimlardan bittasi. Kinyaz akkauntdan bilasizlar, nima chiqqan bo'lsa, legendar kan epic kiyim hammasi kelib tushgan bolalar. Deyarli menimcha tugadi shu bilan. Ikkan bitta o'tadigan bo'lsa, bu yerda bepla bor. Sarig'i bor, beppi. Oqi bor, beppi. Ikkan sarig' oqi bor, ko'ki yo'mi beppi bu yerda? Ko'k bep yo'q ekan bolalar. Sariq bilan oq bor ekan, ko'k bep yo'q ekan bo'ldi. Okay, ishtonga o'tsa, ishtonda ham sariq bilan oq ishton bor ekan faqat oqi va sariq ishtona. Va mashinalarga o'tadigan bo'lsa, mashinalar bor. Bizga mashinaqa zo'roq bo'ladi. Mashinalardan bizga datchalar kerak. Voy, voy, voy. Mifitski superkarlar 12 ta, legendarga 27 ta, epikski 13 ta. Ultimate mashina hali chiqmagan ekan. Yaqin orada ultimate mashina ham chiqishi mumkin. Katta ehtimol bilan, chunki bitta mashinalarda ultimate skin yo'q. PUBG Mobile lekin ultimate skinni mashinalarga qo'shsa aniq 100%. Akkauntlarda mashinalarni oho. Mana bittachi, wow, Bentley'larni, Bentley 2 ta, mana Bentley 2 ta. Yana qanaqadir 3 ta Pagani, mana qanaqa mashina bu? Aston Martin ekan, Aston Martin ekan bolalar. Mashinalarni ham kirib obzorini ko'rsanglar bo'lar ekan. Mangi mana bitta mangi qora emani mana bitta edi. Qora manga Lamborghini kerak bo'ldi man qora Lamborghini. Mana buni qaranglar bola superkarlar Dacia emas bu. Nima edi bu mashinaning nomi nima edi? Coupe skinni qaranglar bola. Mana mana shu qora Lamborghini men ola olmadim. Borib nimaga menga bermadi bilmayman. Mangi mana shu qora Lamborghini bermadi bola. Qaranglar kelchatlarning zo'rligini. Mana shu qora Lamborghini bermadi, menga boshqasini berib qo'ydi. Qaranglar menga bergan holini qaranglar. Mashinani berib qo'ydi menga. Qorasini bermadi. Menga qorak muhimroq edi. Bunga qaraganda bor shedevr berib qo'ydi menga mashina. 3 ta monetaga oldim. Qorani beradi bo'ldi. Men bol ko'rishlar mumkin kupedagi skillarni. Arujiga o'tadigan bo'lsa, arujalarni nechta ekan? 81 ta aruji. 81 ta aruji. 81 don ekan bolalar arujalari. M416 ga. Oho. Arujani ko'rishlar mumkin. Bu bolalar Kinyaza akkauntidagi Kinyaza akkaunt, o Kinyaza eski akkaunt bolalar. Hozir Pokistonli Delta nomi akkaunti nomida Pokistonli odam hozir olgan va o'shani akkauntni obzor qildik. Bu Pokiston akkaunti hisoblanadi. Endi o'zbeklarniki emas. Ana endi bundan keyingi obzor bolalar arablarniki bo'ladi. Arablardan kim deb o'ylaysizlar? O'shani kommentariyga yozinglar. Ana endi arab akkauntini obzorga o'tamiz. Ana let's go. Mana bola arab akkaunt obzoriga o'tamiz. Mana ID ni ko'rdinglar. Bu kimma akkaunti deb o'ylaysizlar bola? Kimmi? Yozinglar kommentariyga. Kimma akkauntini obzor deb o'ylaysizlar? Qani poyskga beramiz va o'sh ko'pchilik kutgan, ko'pchilik tanilgan Atrona akkauntini sizlar bilan ko'rib chiqamiz bola. Atrona qaraylar. Oy-oy, popularnost bo'yicha dunyo bo'yicha birinchi o'rindagi akkaunt va 810 degan 10 da 51 marta tik o'ynagan. Bu sezon 51 marta o'ynagan va 516 ta kill qilgan. Menimcha faqat yana Zava uchun o'ynalgan bu akkaunt, Zavaga chiqilgan. Va bularni kolleksiyasiga o'tadigan bo'lsak, sakrovshiga o'tishni olamni ko'ra oladi. Boyagi akkaunt 1107 mifik bor edi va bunda 1048 ta. Birinchi o'rinda olishali Delta nomli akkaunt turibdi, chunki bunda 1107 ta mifigi bor edi. Bunda 1048 ekan lekin.
Bunda ultimate ko'proq, tushunmadim. 71 ultimate bor ekan. Va sakrovchilik o'tadigan bo'lsak, bu yerda kiyimlarni, abichni bilasiz, kiyimlarni boy ham ko'rdik. Bunda hayron qoladigan kiyimlardan yo'q, menimcha bunaqa yangi mifil ekan. Polni mana bo'lib mifilan ko'rishim mumkin. Bu Atrona akkaunti, menimcha bu ham nima tushgan bo'lsa, hammasini ochgan, oldin ochmagan bo'lishi mumkin, chunki mifil kamroq ekan. 1078 mifiga bor ekan. Vau, bu ham chiroyli ekan lekin. Qani bizdan hayron qoldirgan kiyimi bormi-ki Atrona? Atroda basketbol ko'rganmisizlar? Bola basketbol set Atroda ko'rganmisizlar? Atroda bor bo'lishi mumkin. Nima deb bo'lsa bola basketbol set. Mana bu kelgan ekan lekin bu juda otlardan bittasi, lekin buni mifiklar qatoriga qo'shib, bilasizlar, PUBG Mobile qaytib kelgan, buni ko'pchilik tushirish harakat qilgan. Hozir menimcha 1% odam PUBG dagi tushirgan buni. Kamyon bob buni tushirsam bola. Nu bor odamlarda. Oldingchalik oltmas, lekin odamlarda bor o'zi bu skin. Bizga basketbol set bormi? Bizga o'shani ko'ringlar, basketbol set. Bunda daje basketbol set, bunda oqi yo'q ekan, lekin bolalar ko'ki bor ekan, sariqi bor. Basketbol set atrofida sariqi bor, qizili bor va bo'lib ko'ki bor. Lekin oqi yo'q ekan basketbol setda atrofida. Pijamasi bormi-kan? Pijama, birinchi pijama bormi? Pijamasi yo'q ekan atrofida. Lekin kiyimga o'tadigan bo'lsa, bepi bormi-kan? Bepi yo'q ekan bola, atrofida bepi yo'q ekan. Atrofida bepi yo'q ekan. Okay, atrofida bepi umuman yo'q ekan. Arojlarga o'tadigan mashinaga o'tadigan bo'lsa, bu yerda mashinada bolalar. Qani ko'raylik. 12 ta mifik, 27 ta legendarni va 11 ta epic skillsi bor ekan. Bunda har doimdagi Delta nomidan kam ekan bolalar bundagi skillar. Delta nomida bilasizlar bolalar juda ko'p, pastga hammasi tushilgan. Nobus hammasi ochilgan. Kinyaz o'zini ham bilasizlar, necha milliondir yuksak tashab hammasini ochgan. Buni ko'rishlik mumkin, ammo mashinalar Bentley Shedevr bor ekan mana. Bunda ham qora Lamborghini, qorasi bor ekan. Hammada bor, bitta manda yo'q. Nimaga mana shunaqa? Bitta manda yo'q bo'lsa ham alam qilar ekanda. Ay, mashinalar, bunda mashinalar ham kamroq ekan. Mashinalar ham kamroq ekan bu akkauntda lekin, juda kamroq ekan. Masalan, bu yerda ko'rsam, bu yerda ko'rishlik mumkin, bolalar anoy yo'q ekan. Aston Martin'ni oddiyroq M bor ekan, mashina yo'q deb aytmoqchi bor ekan, lekin gap bu yerda arujalardan nima bor 406 da. Ancha arujani hammasini olsa kerak bu. Aruja qoldirmas kerak, aruja muhimroq. Mashinaga qaraganda aruja muhimroq hammaga. 13 ta mifik, 22 ta legendarni va 15 ta epikski arujalari bor ekan. Va keyingi akkaunt obzoriga o'tamiz bolalar. Keyingi akkaunt obzor bu O'zbekdan. O'zbekdan kimni akkauntni obzor qilamiz bo'lsa bolalar O'zbekdan. Men sizlarga boy ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam, bolalar qaranglar. Ko'pchilik ko'ramadi mifikning nechtaligini. Men veb kameramni o'ngga o'tkazaman. Ko'pchilik hozir mifik meni ko'rmayapti deb gapirishi mumkin. 1107 ta Delta nomi dedi. Bunda 1048 savol, men ko'rib olishim mumkin. Mifik ultimatelari nechtaligini, epic skillsi, legendar kasi nechtaligini ko'rib olishim mumkin. Mifik lekin 1048 ta ekan. Ana endi O'zbek akkaunt obzoriga o'tamiz. Bolalar O'zbekdan kim bo'ladi bo'lsizlar, qani o'ylab qo'yinglarchi. O'ylab ko'rgunlarchi biz qani unda sekin O'zbek PUBG'chini akkauntini obzorga o'tamiz. Qani let's go. Mana bolalar keyingi akkaunt obzorimiz. Bu akkaunt ID'si kimniki deb bo'lsiz, bolalar O'zbekistonlidan kimniki deb bo'lsizlar. Menimcha ko'pchilik bilgan akkauntdan bittasi bolalar taxminan qilib bo'lgan bo'lishi mumkin. ID'ni yoddan ham bilib olgan bo'lishlari mumkin. Bu akkaunt egasi Manarchi bolalar. Armin Manarchi. Qani ko'ramiz bolalar. Armin Manarchi uchun kirishimiz bilan bepla o'sha momentda full skarilla, qani pastga etajib tushmayapti. Skarilla bolalar mana akkaunt full 851k da 84 ta o'yin o'ynalgan. PUBG tashiganlar, lekin 84 ta o'yin o'ynab qo'yganlar, qoyillik. Qani bularni akkauntlarga o'tadigan bo'lsa, sekin men veb kameramni o'ngga o'tkazaman, sizlar ko'ra olishingiz mumkin. 907 ta mifiklari bor bo'l. 907 mifik, 2768 ta legendar ki, 55 ta ultimate va 1903 ta epic skillari bor. Bularni akkauntlarda endi sekin obzorlarni boshimiz veb kameraga qaytaraman. Akkauntdan sekin obzorni boshlagan bo'lsak, sekasiyumga o'tamiz va bu ultimatelari kamroq ekan, lekin 32 ta ultimate, boshqalarda 44 ta, 47 ta ko'rdim, bularda ultimate kamroq ekan. 430 ta mifiklar bor ekan kiyimlardan. Ultimatelarni bilasiz bolalar, ko'pchilik bizga hozir muhim bo'ladigan narsa bularda basketbol set bormi-kan? Old narsadan ko'ramiz bolalar, promoy. Old narsalar basketbol set, 2-chi sezon kiyimlari va bep bo'ladi bolalar va pijama. Old narsalar mana shular, bu yerda mifik hammasini bilasiz bolalar, hamma mifiklarni bilasiz, bitta nima deydi bu shut ano kiyimi, joker kiyimi.
va bizga qiziqib o'tgan narsa basketbol set, basketbol bormikan? Manarchida basketbol bormikan? Basketbol Manarchi. Manarchi basketbol. Manarchida basketbol yo'q bo'lsa, Rostam yo'q Manarchida basketbol. Manarchida beysbol, men beysbol, nima bu? Mashina seti bor ekan, lekin basketbol yo'q ekan bolalar. Manarchida basketbol set yo'q ekan lekin. Mayli, nicho, basketbol set yo'q bo'lsa, pijama bor ekan lekin. Ikkita pijama ham bor bolalar. Hop. Hop, mana pijama setlari ikkitasi ham bor va bepga o'tadigan bo'lsa, bizga bep huzuro. Bep. Sarig'i bor ekan bola bepda, sarig'i faqat. Sarig' bep bor va ishtondan faqat yana sarig' bep ishtoni bor ekan bola mana Arkin akkauntida. Boshqa beplar yo'q ekan. Mifitski mashinalari 3 ekan, legendar 26 va epitski 8 ekan. Mana bitta daychiga skinlan ko'rishdim bugun bola. Bu yerda avtomatik kupe o'tib ketadi. Kupedan bolalar Aston Martin Bentley olmagan ekan. Bentley olmagan ekan. Kupe o'sha PUBG tashiganlardan keyin Bentley chiqqan bilasizlar. Bentleyning ujoliga qiziqib qolmagan. Ibada mashinaga polning o'tadigan bo'lsa, kupelardan birida hamma mashina bor. Lamborghini qorasi ham bor bolalar. Qani Lamborghini qorasi? Lamborghini qorasi ham bor bularda bolalar. Ikkin ko'ki ham bor edi menimcha. Ko'ki bormi-ga qani Lamborghini-ni? Lamborghini mandaki bori bormikan bularda Lamborghini mana bor ekan bolalar. Lamborghini pushtisi degani binafsha rangi ham bor ekan. Lamborghini hammasi bor ekan bularda. Ikki arujlarga o'tadigan bo'lsa, arujlar nechta ekan? Chap tomonda boy 84 ta ko'rdim kimdir akkauntida bularda-chi. Bularda 63 ta ekan bolalar. 63 ta aruj ko'rsatdi bolalar kuchaytirilgan arujani. Nega bularda kam ko'rsatib boshqa bularda 100 tadan oshiyu? Nega 63 ta ko'rsatib kelchat ko'rsatdimki? Tushunmadim lekin men nimani ko'rsatgan. 406 ga o'tkazaman va sirasi boshqa odamning akkaunt obzoriga o'tamiz bolalar. Bu O'zbekistonlik Manarchining akkauntlari edi. Ko'rishingiz mumkin bolalar, ID'ni ham ko'rishingiz mumkin va keyingi akkaunt obzoriga o'tamiz bolalar. Keyingi akkaunt obzori kim va qaysi davlatda bo'lsa bolalar. Taxminiy qilib biz ungacha ham o'sha akkaunt obzoriga o'tamiz. Qani, let's go. Mana bolalar, keyingi akkaunt obzoriga ham o'tamiz. Bu ID'ni ko'ryapsizlar. Kim taniydi bu ID'ni? Menimcha ko'pchilik biladi bolalar. Bu ID'ni egasini ko'pchilik biladi, juda taniqli bu ham, kak atroyga o'xshab taniqli va bizni qidirishga bosamiz va buni ko'rishingiz mumkin. S2G Barishki bola, bu akkauntim chopildi deb qaysidir videosi akkauntim chopildimi degan e'lonini ko'rdim. Qaysidir videoda etuda akkauntim chopishdimi deb niklari ham boshqa chiqib ketdi va qaytardilar. Gapni tabriklaymiz. S2G Barishki bola, mana shuni akkauntni obzor qilamiz hozir bola. Turkiyani content makerlardan bittasi va content makerdan titul ham bor bola. Qaylan katmigan, kaka kantmaker degan titul va galochkasi ham bor. Originalligini bilasizlar bo'ladi o'sha yerda. Sizlar deb kamera olib o'tsam va sizlar profilga kiraman. Polni nima chiqsa bola OPKS qilgan bu bola. Bilasizlar. 940 ta Manarchi akkauntdan ko'proq ham mifiga gap yo'q. 940 ta mifiga bor, 67 ta ultimate bor, Manarchinikdan ko'pagan ultimate ham. 2860 ta legendar bor va epicki 1468 ta, lekin Delta nomidan kam ekan mifig bola. Delta nomida 1107 ta mifig bor edi, buni 940 ta ekan. Sal kam 2 sadan ko'p kam ekan. Qani sirasi o'tamiz. Kiyimlarga o'tilgan bo'lsa, bunda bep bormigan, bep meni qiynayotgan sol, bep bormikan? Ultimatelarning o'zi qizig'i yo'q bizida. Sochi sirada mashq mifig bo'lsa kiyib o'ynaymi deb olmash mifig yili bo'lsa, mashq kiyim yili bo'lsa kiyib o'ynaymi deylar. Mana g'irt grinch bu bola, grinch. Grinch kiyimi. Qani bizga bep kerak, bep bormi bu akkauntda? Basketbol birinchi ochiqdi dedilar, basketbol bep tomon, basketbol. Keyin bep ko'tamiz. Basketbol bu akkauntda yo'q. Basketbol bo'lganda stras ko'rsatib tashlanardi va bu akkauntda pijama ham yo'q bolalar. Basketbol ham yo'q, pijama ham yo'q. Ana endi beplarga o'tamiz. Bep bormi ekan? Bep yo'q ekan bu akkauntda bola, bep yo'q va bep ishtoni ham yo'q. Xo'p. Mashinaga o'tadigan bo'lsa, 3 ta mifig, 5 ta legendar va 8 ta epitski bola. Mashinalardan ham kam ekan. Ancha ko'pini ochmagan bu. Men dachaga skillar bola, dachada men ko'rmayapman, Lamborghini'ning sarig'ini ko'rmayapman, 3 ta manitaligini ko'rmayapman bu yerda Lamborghini'ni bola ko'rtirsa. Va bu yerda Mirado ham 2 ta skilli bor ekan bola, Bentley va keyin Mirado degan mashinaga skin bor va Bentley'si bor. Va bu yerda daychalarga o'tadigan bo'lsak, Bentley bolalar ultimate'ini olganlar. Shedevrni olgan, to'g'ri, ultimate va shedevrni olganlar. Ikki Lamborghini qorasi ham bor ekan, ikki mandaki rangi ham bor ekan. Lamborghini qorasi va mandaki rangi ham bor ekan. Gap yo'q ekan. Lamborghini top. Bentley'lardan paxoda hammasini ochganlar. Bentley 3 ta manetaligi bormi-gan? Bentley 3 ta manetaligi, 3 ta manetalik Bentley yo'q ekan lekin shedevri bor ekan. Okay. Avjlarga o'tadigan bo'lsak, avjlarda
10 mifik 30 legendar ki 9 epic korsotda 416 ta ko'rish mumkin skillarni borlar. Lekin bundan keyingi akkauntimiz bola avtomatik yana o'zbekistonlik bratimizdan akkaunti bola kimni akkaunti bo'lsa, kim akkauntini abzor qilamiz bo'lsa bola. O'zimizdan o'zbekistonlik akkaunt abzori bo'ladi bola. U ham taniqli content maker taxmin qilib turinglar. Komentariyada taxmin qilib turinglar kimni bo'lsa va o'sha odam uchun akkaunt abzor o'tamiz. Qani let's go. Mana bola ID'dan bilib olish mumkin bola ID'ni. Butun menimcha PUBG dagi o'zbekistonliklar, butun O'zbekiston PUBG'chilar tanisa kerak bu ID'ni. Bilaman, taxminan qilib bo'lgansizlar kim akkaunt abzorligini. Menimcha bu O'zbekiston content makerlardan eng donater akkauntlardan bittasi mash bo'lsa kerak. Bu Ultra PUBG akkaunti bola. Ultra Ultra'ning akkaunti ko'rish mumkin bola. O'sha kirishim bilan mana bitta orqalar nimadir uchib yuribdi, orqada mashinalar bu yoqda takoy muzaf bilan o'ynayaptilar. Okay, koleksiyaga o'tamiz va kimdan ko'ramiz. 851 ta mifiklar bor ekan ultrada. 851 tamiz, siz o'nga o'tkazaman. 851 ta ultrada kiyimi bor. Ultimat kiyimi ultimate 64 ta va 2576 ta legendar va 1714 ta epic skisi bor ultrani. Kiyimlarga o'tadigan bo'lsak, kiyimlardan bizga ultimate uncha qiziq emas. 2 suitlar hammasi full, bular hammasini ochadilar, bilasizlar. Ultrani mifik ustida mifik ochadilar. Boshqasi ustida boshqasi yo'q. Bizga kerak bo'lgan narsa, bularda 2-chi sezon kiyimlari bormi ekan, basketbol setlari bormi ekan? Qani ko'rdik, 2-chi sezon kiyimlar pakaus ko'rmayman, pijamani ham ko'rmayman, basketbol set ham yo'q hozircha ultrada. Ultrada basketbol set ham yo'q ekan, pijamalar ham yo'q ekan, lekin ultrada bep bor bola, bep, sarig'i bor bepni. Bepni sarig'i ultrada bor. Kamyon bob akkauntlardan bittasida bep bor bola. Gap yo'q, bep borligi lekin zo'r. Vike moshinaga o'tadigan bo'lsa, moshinada mifliklar ham ko'p bo'lsa, bu 2 tadan miflik, 1000 mifliklar. Ay, 7 ta mana datchik 7 ta mifliklar bor. Datchik 7 ta mifliklar bor ekan. Datchik Bentley bilan ko'rish mumkin, Lamborghini, Lamborghini sariq ultra diyormi? U rostdan Lamborghini sariq ultra diyormi datchigi? Datchik ultra ultrada yo'q ekan lekin. Xo'p, kupega mana 30 ta mifliklar bor ekan. Kupega ultrada mana Lamborghini qorasi ham bor ultrada bolalar. Ultrada Lamborghini qorasi ham bor qani, Lamborghini qorasi. Lamborghini, Lamborghini ultra Lamborghini qani? Nega ultrada Lamborghini ko'rmayapti bolalar? Ultra Lamborghini olmaganmilar? Ultrada Lamborghini yo'qmi bolalar? Men bordi bo'ldim ultrada Lamborghini, men ko'rmayapman ultrada Lamborghini, lekin Miradoga 5 ta skillari bor ekan, gap yo'q. Va aruzlarga o'tadigan bo'lsak, bola 416 ga sirada o'tkazaman. 416 hammaga qiziq. 416 dan skillarni ko'rish mumkin. Hammasi mifik deyarli, hammasi. Lekin bola bu akkaunt ultrani akkaunt edi. O'zbekiston yuji ikkinchi akkaunt top akkauntlardan. Lekin qolgani o'zi bitta akkaunt qoldi. Abzor bu kimni qilaman deb o'ylaysiz bola? Kimmi? Kimni abzor qoldi bola? Eng oxirgi odam. Eng oxirgi odam abzorga sekin o'tiramiz. Qani go. Bola bu eng oxirgi akkaunt abzor akkauntimizda bola bu O'zbekistonni ko'zga bo'xtay ko'rinib qolgan ID'lardan bittasi. O'zbeklar juda yomon ko'rib qolgan edi, lekin buni o'zbeklar rasa itargan bola bu akkaunt egasini. Qaraylar, bu akkaunt egasi Tabasco bola, Tabasco. Kinyaz buni yedirorgan, bilasizlar bolalar. Kinyaz Populans Battle o'ynaganda dushmaniga rasa Populanslar tashlagan. Kinyaz o'zi bu bilan tushib qolib, buni yeb tashlagan. Ko'pchi deb biladi. Tabasco akkauntini abzorni qilamiz. Siraz o'nga o'tkazaman bolalar. Kinyaz buni chaynamasdan yutorgandi. Akkauntiga siraz o'tadigan bo'lsak, kolleksiyaga o'tamiz. Mifiga 951 ta, 2877 ta legendar, 68 ta ultimate va 1592 ta legendar epic skisi bor ekan. Kinyazga o'tadigan bo'lsak, bu akkaunt kim ultimatelari ko'p ekan, lekin ancha qirish ultimatelari bor. Siraz bizga pastga tushishimiz kerak, bizga akkaunti old mi yo'mi pastdan bilib olamiz. Basketbol set Atroda bor edi, lekin Delta nomida bor edi, qolganda yo'q edi. Unda bormi ekan basketbol bormi ekan? Tabasco basketbol setim bormi? Basketbol set Tabasco da ham yo'q ekan. Eng yomoni Tabasco da ham yo'q ekan basketbol set. Ani ham pijama ham yo'q ekan, bola pijama ham yo'q ekan Tabasco da. Lekin kim o'tadigan bo'lsa bep yo'q ekan bola. Moshinasi o'tadigan bo'lsa, moshinasida bolalar bizga kerak bo'lgan narsa kupedan dachadan 12 ta mifik bor ekan bola, mana Bentley'dan hammasini tushirgan ekan deyarli. Bizga kupedan bola Bentley ham bor ekan, bu yerda Shader Bentley va Lamborghini ham bor ekan, bola qoralari hammasi bor ekan va bu yerda Mirado da ham hammasi kila bor ekan. Okay, va bu yerda ko'rishingiz mumkin
akim skin va 406 ga skinlar mana. Ultra rangdagi takoy avzocha qilib qo'ygan ekan. Kim men bu yerda eng ko'p yig'gan o'z mifitik ko'pi bollar bu yerda hozir avtomatik delta nomi bo'ldi bollar. Bunda ham qaraylik 950 bitta mifik delta nomida 1107 mifik edi bollar delta nomida. Bizada birinchi o'rinni olgan o'z delta nomi yana Pokistonli bollar account bo'ldi. Ikkinchi o'rinda Atroniki bo'ldi, 3-o'rinda mashi Ukrainistaniki, 4-o'rinda O'zbeklaniki bo'ldi. Menimcha katta ehtimol bilan sizlar kimni akkauntni yoqtsizlar, kimni akkaunt nomer 1 deb hisoblaysizlar bo'lsa, kommentariyga yozib qo'yish esingizdan chiqmasin. Ikkin bola eslatib o'tib ketaman sizlarga, konkursimizda tezroq ishtirok etinglar, bola 32400 yutib olishingiz mumkin va Dox bola Dox etgancha juda qimmat narxga Dox olamiz. Bola Dox kimda bo'lsa yozinglar, bola Dox umuman qimmat narxga olamiz. Ishonmaysizlar Telegram ga o'tsangiz, Dox ham bola Telegramda narxlarni ko'rishingiz mumkin. Hammasi Telegramimizda bor bolalar. 720 yutib olish uchun bola kommentariyga ID yozib eshdan chiqmasin. O'tgan safar 720 yutib olgan obunachimiz ana ID'sini ostiga ko'rsaman. O'tgan safar 720 yutib olgan obunachimiz ana ID'si mana bola ko'rib turibsizlar. Qirol uzibi 720 yutib olishlar uchun bor yo'q kommentariyga ID yozib qo'ysanglar bo'ldi bola. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar bolalar. İki o'sha gap 32400 yutib konkursda tez ishtirok etinglar bola. Tez orada tugaydi. 50 ming yutib o'tishadi bola konkursimizdagi yutib. Agar yutib olsanglar 50 ming yutib o'tishadi. Nimaga 50 ming yutib o'tishadi savol berishim mumkin. Chunki yutib bonus beradi bola. Bilasizlar, akkauntingizni hammasini ochib beraman. Hech qanaqa qomil yo'q. Faqatgina o'zim bitta kanalim. O'tirib tezroq qatnashinglar. Kommentariyda opisiyada tsilka bor. Go tezroq o'tinglar, qatnashinglar bola. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar bola. Charchamanglar, hammaga omad.